Assalomu alaykum, aka ukalar, ishqibozlar, parvozlar, xayrli kech hammaga. Aka ukalar, mana shu jo'jamiz ham sotuvda mana. 24-mart jo'jasi. Mana jonivor. Hali rosmona xo'roz bo'lgani yo'q, parlar ham xo'roz parlari chiqqani yo'q. Mana jonivorni holatlari. Kilolari bir 4 kilo, 4 kilo 200 atroflarida. 4 kilo 100 200. Mana jonivor. Esinglarda bo'lsa, Oltinko'lga bergan jo'jamizni hamtanasi bo'ladi. Jo'jamiz nasib bo'lsa 5 kilodan kam bo'lmaydi. 8-oyga o'tdi jo'jamiz. Mana jonivorda parlari ham, panjalari ham o'ta kelishgan. Joning sog' bo'lgin. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 878 67 07. WhatsApp, Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar, mana jonivor. Tak tugi ishonchli narsani bolasi. Mana jonivor. Otalari summaga urushgan xo'rozni bolasi. Bunaqa hani huni narsani bolasi emas.